assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari bu videoda siz kundalik hayotimizda eng ko'p ishlatiladigan gaplar va eng kerakli so'zlarni bilib olasiz agar siz bizning kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna bo'ling chunki biz aynan siz uchun eng kerakli video darslarni chiqaramiz agar ushbu videoga bitta layk like bosib qo'ysangiz bizning videolarimizni siz kabi rus tilini o'rganishni xohlovchi insonlar ham ko'rishiga sababchi bo'lasiz biz barcha darslarni siz obunachilarimiz uchun chiqaramiz agar siz har kuni video chiqarishimizni xohlasangiz muhokamaga o'z fikringizni hech bo'lmasa plyus minus nuqta belgilarini qoldiring chunki muhokamalar va layklar biz uchun motivatsiya manbai hisoblanadi va biz olg'a intilishda davom etamiz demak layk like tugmasini bosing va muhokamaga o'z fikringizni qoldiring biz esa bugungi darsimizni boshlaymiz assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi darsimizda biz dan qo'shimchasi bilan bog'liq bo'lgan barcha gaplarni rus tilida gapirishni o'rganib olamiz bugungi darsimizning maqsadi singilimdan xabar keldi toshkentdan uchib keldim kabi barcha dan qo'shimchasi bor gaplarni rus tilida aytishni o'rganish demak darsimizni boshlashdan oldin biz rus tilidagi ikkita predlogni tushunib olishimiz kerak birinchi predlogimiz ot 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 predlogi o'zbek tiliga tarjima qilganda dan ma'nosini beradi ikkinchi predlogimiz iz iz deb o'qiladi bu predlogni ham o'zbek tiliga tarjima qilganimizda dan ma'nosini beradi endi biz ot predlogi bilan is predlogi ikkalasi ham dan deb tarjima qilinsa unda farqi nimada degan savolga javob berib ko'ramiz birinchi predlogimiz ot ya'ni dan ma'nosi biror bir ma'lumot yoki obyektning harakatini boshlang'ich manzili ya'ni uning boshlang'ich nuqtasi yoki boshlang'ich ma'lumot manbasiga ega bo'lib uning oxiri ya'ni yakuniy nuqtasiga ega bo'lishi ahamiyatli emas ya'ni yakuni noaniq ham bo'lishi mumkin Oddigina, soddagina qilib tushuntirganda start nuqtasi bor ya'ni a старт внимание marsh deganda o'sha start, start yuguradigan nuqtasi boru lekin oxirgi manzui yoki bor yoki yo'q noma'lum masalan aytaylik получил от папы dadamdan oldim demak bu yerda dadamdan oldim boshlang'ich startoviy nuqtamiz dadamizdan kelyapti nimadir masalan получил от папы письмо dadamdan maktub oldim ya'ni boshlang'ich starti bor, lekin maktubni kim olgani noaniq balki o'g'li qizidir ikkinchi gapimiz misol Atashol от сtены devorni yonidan chetga qoch ma'nosida devordan chetga o't ma'nosida demak bu yerda bizning boshlang'ich nuqtamiz bor ya'ni devorni yonida boshlanadi startimiz 3 misolimiz услышал от друга do'stimdan eshitdim demak ma'lumot manbasi bizga do'stimizdan kelyapti ma'lumot manbasini boshlang'ich nuqtasi bor ot pредлогini tushunishi mana shunday tushuniladi endi is предлогиini ko'ramiz is prедлоgi biror bir obyekt yoki ma'lumotni agar bir konteyner hisoblasak biror nimani konteyner konteynerdan yoki o'zida boshqa obyektlar masalan aytaylik ma'lumotlar saqlay oladigan nimagadir ko'chishi o'tishi deb tushuniladi ya'ni bir konteynerdan bir konteyner ichidan narsani olib boshqa joyga qo'yish ma'nosini bildiradi iz предлогi masalan извлечь сердце из тела Юракни танадан олиш, ya'ni тана контейнер deb hisoblasak ўша контейнерни ичидан биз юракни олаяпмиз. Иккинчиси узнал из книги Китобдан билиб олдим. Маъносида. Демак, контейнер бу ерда китоб ҳисобланади. Биз китобни ичидан ma'lumot bilib olayapmiz yoki aytaylik пpриехал из rossсии rossiyadan keldim ma'nosida rossiya bu yerda konteyner ya'ni rossiya federatsiyasini chegarasi konteyner deb hisoblasak u rossiyadan kelyapti demak ot predlogi bilan is predlogi ikkalasi ham dan tarjimasini bergani bilan negizini ma'nosini tushundik degan umiddaman va to'g'ri ishlata olamiz endi degan umiddaman endi bugun biz faqatgina мужской роga tegishli bo'lgan otlarni dan qo'shimchasi bilan aytishni o'rganamiz buning uchun biz eslab olishimiz kerak мужской roddagi otlarga qanday so'zlar kirar edi degan biz faqatgina bugun мужской rodni ko'rib chiqamiz kimda kimga uh, rodlar mavzusi qiziq bo'lsa albatta playlistlarmizdagi video darslarda ko'rib olishi mumkin demak мужской rodga yigirma bitta undosh harflar bilan tugagan otlar kiradi undosh harflar rus tilida yigirma bitta ikkinchisi мужской roddagi otlarga a va y harflariga tugagan erkak jinsiga mansub otlar kiradi ya'ni papa dada a harfiga tugashiga qaramasdan мужской rodga kiradi chunki u erkak kishi dedushka bobo dяdя tog'a yoki amaki brаtishka uka yunisha o'smir yigit vaня bu ism vasiliydir masalan ya harfiga tugayapti lekin ваня deyishadi uchinchisi yumshatish belgisi bilan tugagan ayrim otlar kiradi masalan конь словарь буквар. va to'rtinchisi istisno tariqasida kofe so'zi ham мужской родga kiradi mana shu so'zlarni biz bugun dan qo'shimchasini aytib gapirishni o'rganamiz я получила сообщение от брата я получила сообщение от брата Мен akamdan xabar yoki xat oldim ma'nosida endi qaraymiz ot bu yerda dan ma'nosini bildiradi va brat мужской roddagi undosh harfiga tugayotgan otga a qo'shimchasi qo'yilib yanada dan ma'nosini keltirib chiqaradi nafaqat ot предлогi balki брат undosh harflar bilan tugagan otlarga мужской roddagi a qo'shimchasi qo'yiladi shunda to'g'ri bo'ladi я получила сообщение от брата men akamdan maktub oldim ikkinchisi авиабилеты из ташкента в москву авиабилеты из ташкента в москву ya'ni toshkentdan moskvaga avia chiptalar. bu yerda iz ya'ni danni qo'yyapmiz chunki konteyner toshkent hisoblanadi bizda toshkentni biz konteyner deb oladigan bo'lsak toshkent shahrini ichidan moskvaga avia chiptalar ma'nosida ega bo'l ma'nosida keladi bu, bu yerga ot preдлогini ishlatish noto'g'ri shuning uchun iz va e'tibor beramiz birinchi gapimizda брат t edi a qo'shimchasi qo'yildi ikkinchi gapimizda tashkent t undosh harf bilan tugapti мужской rodag ot shuning uchun a qo'shimchasi qo'yilgan holda dan deb tarjima qilinadi uchinchisi эту новость я услышала от друга эту новость я услышала от друга bu yangilikni men o'rtog'imdan eshitdim demak ot o'rtog'imdan eshitdim demak sстаrtовый boshlang'ich nuqtamiz bu o'rtog'imizdan eshityapmiz shuning uchun ot qo'shimchasi ot predlogi qo'yilib drug мурской родdagi undosh harf bilan tugayotgan so'z hisoblangani uchun a qo'shimchasi qo'yilib ot va a qo'shimchalari dan ma'nosini keltirib chiqaradi песня из фильма уцелевший песня из фильма уцелевший omon qolgan filmidan qo'shiq demak bu yerda bizning otimiz film filmdan deyishimiz uchun из filmа chunki u qo'shiq film ichidan olinyapti film bizda konteyner va u yerdan qo'shiq olmoqchi ol filma iz va a qo'shimchasi dan ma'nosini keltiradi keyingisi от ташкента до самарканда едут четыре часа от ташкента до самарканда едут четыре часа e'tibor beramiz boya tashkent so'ziga nisbatan iz ishlatilgan edi chunki konteyner ma'nosida edi hozir boshlang'ich nuqtamiz shuning uchun ot predlogini qo'yyapmiz toshkentdan samarqandgacha to'rt soatda kelishadi ma'nosida boshlang'ich nuqtamiz toshkent shuning uchun toshkent so'ziga ham a qo'shimchasi qo'yilib ot predlogi qo'yilib dan ma'nosi kelib chiqadi navbatdagi no, gapimiz я только что вышла из магазина я только что вышла из магазина men hozirgina do'kondan chiqdim ya'ni do'konning -e ichidan chiqdim shuning uchun из iz... do'kon bizda konteyner do'konni -e ichidan chiqayapman shuning uchun из предлоги qo'yiladi va magazinn n undosh harfiga tugaganligi uchun a harfi qo'shilib iz va magazin so'zidagi a harflari dan ma'nosini keltirib chiqaradi от магазина до дома пять минут ходьбы от магазина до дома пять минут ходьбы endi magazinga nisbatan do'konga nisbatan ot predlogini ishlatyapmiz boshlang'ich nuqtamiz hisoblanadi Dukondan uygacha 5 daqiqalik yo'l ya'ni piyoda besh daqiqalik yo'l ma'nosida kelyapti demak bizda bu yerda стartoviy nuqtamiz bor Dukondan va oxirgi nuqtamiz ham aniq ma'lum uygacha masofa navbatdagi gapimiz из толкового словаря можно узнать значение слов из толкового словаря

so'zning ma'nosini bilib olish mumkin demak lug'atni biz konteyner deb hisoblasak lug'atni o'qisak biz so'zning ma'nosini bilib olamiz konteyner ichidan ma'lumot olamiz shuning uchun iz предлогi ishlatiladi bu yerda va barcha yumshatish belgisi bilan tugagan мужской roddagi otlarga nisbatan a emas ya harfi qo'yilib dan ma'nosini bildiradi ikkinchi yumshatish belgisini bilan tugagan otimiz от коня остались только кости от коня остались только кости otdan faqat suyaklar qoldi конь yumshatish belgisi bilan tugagan мужской роddagi ogahibмужской rodagi ot hisoblanadi demak otdan faqatgina suyaklar qoldi boshlang'ich nuqtamiz bor otdan faqat suyaklar qoldi shuning uchun ot va я harfi dan ma'nosini keltirib chiqaradi navbatdagi мы только что вышли из музея мы только что вышли из музея biz hozirgina muzeydan chiqdik музей и краткая ya'ni y harfi bilan tugagan мужской rоddagi ot hisoblanadi и kраткая harfi va yumshatish belgisi bilan tugagan otlar barchasiga ya harfi qo'yilib dan ma'nosini bildiradi biz hozirgina muzey ichidan chiqdik ya'ni muzeydan chiqdik muzey konteyner hisoblanadi shuning uchun из предloгi ishlatiladi va muzeyga nisbatan я harfi qo'yiladi plеmянниku от дяди племяннику от дяди. jiyaniga tog'asidan demak от дяди tog'asidan kimdan kelyapti boshlang'ich nuqtamiz bor дзядя ya harfi bilan tugagan мужской родdagi jinsi erkak shaxsiga mansub bo'lgan ot hisoblanadi Я harfi bilan tugasa albatta i qo'yiladi va kerakli predдlog qo'yilib ot yoki iz ma'nosiga qarab dan ma'nosini bildirib ketadi это пальто осталось мне от папы это пальто осталось мне от папы bu palto menga dadamdan qolgan paпа a harfi bilan tugagan мужской roddagi ot hisoblanadi bu yerda ani o'rniga i harfi qo'yilib i harfiga aylanib ketib dan ma'nosini bildiradi bu yerda ham bizning boshlang'ich nuqtamiz dadamdan qolgan bor эти цветы от того юноши эти цветы от того юноши bu gullar anavi yigitdan ma'nosida Юноша, yunosh а harfi билан тугаган мужской от ҳисобланади лекин рус тилида битта қоида бор bor синфдан оқ ўргатилади ж ши пишем с буквой и degan qoida bor demak i deb o'qiladi юноsи деб лекин ҳеч қачон sh ва ж ҳарфларидан кейин i ҳарфи қўйилмайди шунинг учун фақатгина мана шу иккита ҳарфда sh ва ж ҳарфларидан кейин и ҳарфи qo'yiladi bu gullar ana bu yigitdan demak gullar kelayotgan manzil bor start nuqtamiz bor qandaydir yigitdan kelyapti ot дедушки внучки от дедушки вvнуchки bobosidan nabirasiga demak ot predlogimizni qo'yishimizni sababi boshlang'ich nuqtamiz bor bobodan kelyapti дедушка a harfi bilan tugagan мужской roddagi ot hisoblanadi ax harfi bu yerda iga aylanib ketadi ot kerakli preдлог qo'yiladi va dan ma'nosini bildiradi demak bugun biz sizlar bilan faqatgina мужской roddagi otlarni dan ma'nosida ishlatishni o'rganib oldik keyingi darslarimizda женскiй средний общий va ko'plik shakllarini ko'rib chiqamiz bizning darslarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa youtubeda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang darslarimiz bilan guruhlarda bo'lishing va albatta layke tugmasini bosib qo'ying e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'ling